işning ağırlaştırıcı ve yengillaştırıcı halatlarını inovatka olgan halatta Qo'chqorovga Jinoyat kodeksining 102-ci moddasi 1-ci qismi va xuddi shunday Rahimberdiyevga nisbatan ham Jinoyat kodeksining shu moddalari bilan aybli deb topilib, Shuhrat Rahmatovichga tegishli bo'lgan bodi kamera orqali xuddi shu kuni turgan jinoyat alomatlari bor degan xulosaga kelgan. Bu yerda qonunga asoslanib sudda sudlanuvchilar, jabrlanuvchilar va ularning himoyachilari tomonidan keltirilgan shikoyatlar hamda ulardagi vajlarni, asoslarni, dalillarni, shuningdek to'plangan jinoyat ishidagi hujjatlar va boshqa dalillar bilan tanishdik, eshitdik hamda jinoyat ishini to'liq tahlil qilib chiqdik. Haqiqatan ham dastlab tergov organi tomonidan Qo'chqorov va Rahimberdiyevlarga nisbatan jinoyat ishi doirasida tergov harakatlari o'tkazilib, natijasi bo'yicha ularga Jinoyat kodeksining 102-ci moddasi 1-ci qismi va 206-ci moddasi 1-ci qismida nazarda tutilgan aybli ijtimoiy qilmishni sodir etganlikda ayblov qo'yilgan. Ushbu jinoyat ishi 1-ci instansiya sudi tomonidan ko'rib chiqilib, jinoyat ishidagi to'plangan hujjatlar, dalillar hamda sudlanuvchilar, jabrlanuvchilar, ularning himoyachilari tomonidan keltirilgan shikoyatlar, ulardagi vajlar, asoslarni, dalillarni tanqidiy muhokama qilib, tekshirib, ularga huquqiy baho berib, ishning og'irlashtiruvchi va yengillashtiruvchi holatlarni inobatga olgan holatda Qo'chqorovga Jinoyat kodeksining 102-ci moddasi 1-ci qismi va 206-ci moddasi 1-ci qismida nazarda tutilgan jinoyat sodir etganlikda aybli deb topilib, Jinoyat kodeksining 45-ci moddasi hamda 57-ci moddasi tartibida 2 yil muayyan huquqdan mahrum qilinib, 2 yil 10 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Xuddi shunday Rahimberdiyevga nisbatan ham Jinoyat kodeksining shu moddalari bilan aybli deb topilib, 45-ci moddasi hamda 59-ci moddasi tartibida 2 yil muayyan huquqdan mahrum qilinib, 2 yil 10 oy ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Shuningdek, jabrlanuvchilarga yetkazilgan moddiy va ma'naviy zararlar bo'yicha fuqarolik tartibida murojaat qilish huquqiga ega ekanliklari tushuntirilgan. Sudlanuvchilarning aybi bevosita dastlab tergov organi tomonidan hamda tekshirilib huquqiy baho berilgan birinchi bosqich sudi tomonidan to'plangan, ya'ni 2021-yil 10-iyun kundagi hodisa joyini ko'zdan kechirish bayonnomasi va unga ilova qilingan fotosuratlar hamda disk, xuddi shu kungi murdani ko'zdan kechirish bayonnomasi va unga ilova qilingan fotosuratlar va disk, shu kungi dalil ashyoni olib qo'yish to'g'risida bayonnoma, unga ilova qilingan disk, sud tibbiy ekspertizasining xulosasi, Kattaqo'rg'on tuman IIB YHXV inspektori kichik serjant Ismoilov Nodir Nabijonovichga tegishli bo'lgan bodi kamera orqali 2021-yil 9-iyun kunidan 10-iyun kuniga o'tar kechasi yozib olingan video tasvir stenogrammasi. Kattaqo'rg'on tuman IIB YHXV inspektori katta serjant Xoliqulov Shuhrat Rahmatovichga tegishli bo'lgan
Bodi kamera orqali xuddi shu kuni yozib olingan video tasvir stenogrammasi. 2021-yil 13-iyun kunidagi DISTAGI video tasvirlarni ko'zdan kechirish to'g'risida bayonnoma. 2021-yil 14-iyun kunida narsa va hujjatlarni qo'yib qo'yish haqida bayonnoma va unga ilova qilingan disk. 2021-yil 6-sentabr kunida mobil aloqa vositalarini ko'zdan kechirish tasvirlarni olish haqida bayonnoma unga ilova qilingan disk. O'tkazilgan xizmat tekshiruv xulosalari, shuningdek guvohlarning, sudlanuvchilarning, jabrlanuvchilarning ko'rsatuvlari, so'roq bayonnomalari hamda jinoyat ishida mavjud bo'lgan boshqa obyektiv dalillar bilan o'z tasdig'ini topgan. Birinchi instansiya sudi jinoyat ishi bo'yicha to'plangan hujjatlarga baho berishda Oliy sud plenumining 2024-24 sentabrdagi qasddan odam o'ldirishga oid ishlar bo'yicha sud amaliyoti to'g'risidagi qarori hamda jinoyat qonunchiligiga ko'rsatilgan talablardan kelib chiqqan holatda hamda jinoyat ishi bo'yicha to'plangan hujjatlarni tahlil qilgan holda sudlanuvchi Qo'chqor va Rahimberdiyevlarning harakatida jinoyat kodeksining 97-chi moddasida nazarda tutilgan jinoyat alomatlari yo'q. Balki ushbu Oliy sud plenumining 2007-yil 27-iyundagi qaroridagi rahbariy tushuntirishlarga kelib chiqqan holatda ularning ushbu harakatlari jinoyat kodeksining 152-chi moddasi 1-chi qismida nazarda tutilgan jinoyat alomatlari bor degan xulosaga kelgan. Endi apellyatsiya instansiya sudida so'roq qilingan guvohlarning ekspertning ko'rsatuvlari, sudlanuvchilar, jabrlanuvchilar ularni himoyachilar tomonidan keltirilgan asoslar, dalillar, savol-javoblar o'tkazilgan yuzlashtirish hamda birinchi instansiya sudi tomonidan jinoyat ishi bo'yicha to'plangan hujjatlarni inobatga olgan holatda birinchi instansiya sudining hukmini asosli adolatli va qonuniy to'xtamga kelgan deb hisoblayman. Shuningdek, sudlanuvchilarning jinoiy harakatlari jinoyat kodeksining 102-chi moddasi 1-chi qismi va 206-chi moddasi 1-chi qismidan to'g'ri ma'lumotlangan hamda jazo turi me'yori ham Jinoyat kodeksida qayd etilgan modda sanksiyasi doirasida bo'lgan. Jinoyat ishi bo'yicha N. Ismailov va Sh. Xalqulovlarga oid qismini tugatish haqida tergovchining 2021-yil 10-sentabr kungi qarori 1-instansiya sudining ajrimi bilan bekor qilinib, ularning harakatiga qonuniy baho berish uchun prokuratura organlari qaytarish belgilangan. Ushbu ish bo'yicha qo'shimcha tekshiruv o'tkazilib, qonuniy qaror qabul qilinadi. Yuqoridagilardan kelib chiqib, birinchi instansiya sudining hukmini asosli adolat va qonuniy to'xtamga kelgan deb o'zgarish qoldirib keltirilgan shikoyatlarni qanoatlantirmasdan qoldirishingizni so'rayman. E'tiborlaringizga rahmat. Qonunlar ishlab amalga oshirganmiz. Bo'lgan holatdan oila a'zolaridan uzr so'rayman. Bizlarda bo'lgan holat bo'lishini o'ylamagandik. Bizlar ichki ishlar to'g'risida qonun va azamat kamarasida qonun asoslanib ishlab amalga oshirgan o'sha qonunlar bo'lmagan bu ishlab amalga oshirmagan bo'lardi, hurmatli sud raisi. Qonunlarga asoslanib, buyruqlarga asoslanib ishimni qonuniy qilganman, hurmatli sud raisi. Hurmatli vazifeli, buyurun. Selam selamında, yine kabulümüz için bedelleri, uydan çıkıştan, burada uyduramadık çıkmayalım. Ve ameliyatlarını zaman sporuna düz sonlandı, ondan adına uzatı kuru çıkıyor. Onun ne adalette kuruşu söylemem. Sıvı olmayan Мир Худодан тилаган оқлиб. Жазасини болалардан олсин, болалардан олсин. Мени боламга берган жазамды, мирбе, мени боламга берган жазамды икунга болам қайтарсин. Сени сонларга мунасиб отамасан, мен сизлар шарбазларин ўрмонга олди ўлдирган одам деган. Микрини ўлдирди деган шахсан. Ҳа, телефон қилганда, мени ўлдирганим ёқ, қамоққа олди.
Siz için canla problem var. Hani vicdanı. Odamni o'ldirgan jazosi nima uchun shuni bersin? Bo'lgan gapni. Bundan keyin tarbiya so'raydi.